Judayam ko'pchilik obunachilarimiz banan 3 xoring deb juda qattiq iltimos qilishgandi. Bugun mana bilmayman 3-chi, 4-chi uyni syomka qilyapmiz banan. Do'stlar, yaxshi uycha bor sotuvda. Bugungi uyimiz 9 etajlik donning 2-chi etajida bo'ladi, bir xonalik. 9 etajlikni ko'pchilik bilsa, kerak yoki bilmasa, men hozir informatsiya o'rnida aytib o'taman. Ma'lumot o'rnida 9 etajlikda bir xonaliklari juda ham katta kvadrat bo'ladi. Ya'ni ularning kvadrat metri 42 metr kvadrat umumiy maydoni. Bularda 6 metrlik balkon mavjud do'stlar va xonalari keng, mana ko'rib turibsiz. Bugungi uyimiz bam hududida joylashgan do'stlar, mo'ljal eski bam deb nomlanar ekan, eski bam, ya'ni stari bam deb nomlanar ekan. Devorlarimiz xafyor bo'lgan, kosmetik remont hisoblanadi. O'g'on odam bitta aboy qilib olsa ham bo'ladi. Bitta glam pardan olsa uyimiz tayyor kirib yashashga. Bu ko'rib turgan xonamiz zal hisoblanadi. Bu yerda balkon qismi bor, keling balkonni ko'rsatamiz. Hozir men spechka yoqishga harakat qilaman. Svet lampochkasi yo'q ekan balkonda. Marhamat. Mana bu balkon. Balkon ham juda ham zo'r do'stlar, mana ko'rib turibsiz. Kengish 6 metrlik balkon bo'ladi bularda va derazalarimiz akfaga almashtirilgan, bir qavatlik, ikki qavatlik emas. Mana shunday oq romlar qo'yilgan, akfa romlar. Xo'p. Oshxona va sanuzillarini ko'ramiz. 42 metr kvadrat, 2-chi etajda joylashgan, 9 etajlik eski domlarimizdan. Demak, kirish bo'ladi, bu prixoshka qismi. Kirish eshigida temirlikmi, shunaqa eshik yotimlik emas ekan. Yaxshi ish qo'yilgan va bu yerda sanuzil razdilni bo'lyapti. Vanna alohida joylashgan. Hozir uni ham ko'rib o'tamiz. Keling, bu yerda oshxonada ham lampochka yo'q. Endi ayibga buyurmaymiz. Qorong'i chiqsa videolarimizda sifati sal pasayishi mumkin bugungi videoda. Oshxona ham yaxshi do'stlar, gaz plita qo'yilgan. Baribir kim olsa ham, alishtirib olsa bo'lar gaz plitani, moykani ham alishtirish kerak. Ko'xil mebellar yo'q. Uyimiz pustoy holatda. Mana bu yerda do'stlar vanna joylashgan. Bitta vannani ko'rsatib chiqamiz. Plastik qilingan devorlar. Mana shunday ko'rinishda do'stlar. Bugungi uyimizda ham hech kim yashamas ekan, bilmayman, bu yerda suvlar o'chiq bo'lishi mumkin. Yo, mana suv. Ko'pchilik bamdan suvni so'rashadi, marhamat. Hozir soat 19:33. 7:30, 20 takim 8 bo'lyapti. Mana shu vaqtda o'zimiz syomka qilyapmiz, suv bor. Narxlar yaxshi narxda sotilyapti. 19,5 ming so'ralyapti, yana kelishtirib beriladi. Bu oxirgi baho emas. Kadastr hujjatlari bor. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat, ekrandagi raqamlarga murojaat qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz sizlarga yanada kerakli va sifatli bo'lgan videolarni chiqarishda davom etamiz. Rahmat, sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin.